payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar ki, bir birodarimning hojatini hojatida yurish men uchun mana bu masjidda ya'ni Masjidun nabaviyda bir oy e'tikof o'tirishdan yaxshiroqdir kim birodarining hojatini ravo qilib bergunicha u bilan birga yursa alloh uni qadamlar toyiladigan kunda sobit qadam qiladi qadamini toyiltirmaydi dedilar bir oy e'tikof o'tirish e'tikof o'tirgan odam biladi uni zahmatini bir birodarimni hojatini ravo qilish bir birodarimni hojatini ravo bo'lish yo'lida yurish mana shu masjidda deb o'zlarini masjidlarini ko'rsatdilar bir oy e'tikof o'tirishdanda ko'ra manga yaxshiroqdir bir insonni muammosi yechilsa bilasizmi o'lgunicha esdan chiqmaydi shu inson har duosida eslaydi e mana shu uyimni tomini shifirini shu olib bergan qiynalib turganimda o'g'limni uylantirolmagan vaqtimda kelib birodar keling bir duo qilasiz deb o'g'limni uylanishiga sababchi bo'lgan tanamda dardim bor davo topolmayotgan vaqtda yuring sizni bir tabibga olib boraman deb olib borib mani shifo topishimga sabab bo'lgan deb duo qilmaydi deb o'ylaysizmi duo qiladi yaxshikga qilsang yaxshilik ham aytadir ham qaytadir aytadi duo qiladi qaytishi bir kun o'zi ham qaytaradi siz bilmasangiz ham siz aytmasangiz ham siz bo'lmasangiz sizni zurriyodingizga bu insonni otasi mani mushkulimni yaxshilashiga oson bo'lishiga sabab bo'lgan deb hech qachon esdan chiqazmaydi